Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi videoda biz Chaqildor ustozdan qochishga harakat etib ko'ramiz va albatta osonini tanlaymiz. Va biza keldik уже. Bosamiz. Stulchani olamiz va chiqib ketamiz. La'nati, chiq. Ha, bo'ldi, chiqdik. Ana bu yerda endi oson parkurchalarni o'tib qo'yamiz. Va o'tdik. Biz chiqamiz va sakrab-sakrab o'tib ketamiz. O'tib ketgandan keyin esa oy la'nat, tushib ketdim. Ana endi liftni tugmachasini bosib qo'yaman. La'nat, tepaga chiqib ketdik-ku. Ha, bo'ldi. Pastga tushargan qaytib. O'tib ketamiz va narvonni olamiz va qo'yamiz. Va xullas chiqib ketamiz. Chiq la'nat. Oh, bo'ldi, biz chiqdik. Ana endi esa pastga tushamiz. Kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Va biz ustoz keldi. Yo'q. Qoch, qoch. Qoch, qoch. Like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi o'yinni kommentariyaga yozib qoldiring. Qochdik, qochdik. Qochdik, qochdik, qochdik. Qochdik, qochdik, qochdik. Qochdik, qochdik. Ana ko'rdingizlarmi, bittada o'tib ketdim. Maqtanish demanglar. Va chiqamiz. Oh, mana bu yerdan chiqamiz, mana bu yerdan o'tib ketamiz va bu yerdan bittada o'tib ketdik do'stlar. To'g'risini aytsam. Va ketdik. Tepaga chiqamiz va oh, mana bu yerda urilib ketsak yomon bo'ladi. Va mana bu yerdan bunda uchamiz va mazza. Yi. Va ana sakrab, va tushib ketdim. Va ana endi bittada o'tib ketamiz. Bo'ldi, o'tdik hal hammasi. Ana endi biza basketbol to'pchasini olib tushirishimiz kerak. Yes, tushirdik. Va qochdik, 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 qochishimiz kerak, qochdik, qochdik, qochamiz, qochamiz, qochamiz. One hour later. Ana endi esa chiqib ketamiz. O'ngdan chapga, o'ngdan chapga, osongina. 1 hour later. O, ana endi biz parkurdan o'tamiz va energetikni ichamiz. Ana endi esa yugurib o'tib ketamiz. Yuguramiz, yuguramiz. Sakraymiz, what? Sakraymiz, sakraymiz, sakraymiz. Sakraymiz. 1 hour later. Ana endi o'ktaga kirdik. Va bu ustoz bilan poyga o'ynarkanmiz. Va poyga va boshlandi. U mana o'tib ketdi la'nat ustoz. Bo'ldi, yutdik. Ana endi esa mana bu parkurdan o'tib olamiz. Na, chiqdik, chiqdik, chiqdik. Ana endi parkur o'tib olamiz. Ana endi sakrab o'tamiz va bittada o'tib ketdik. Ana endi ustoz bilan jang etamiz. Va nihoyat ustozni o'ldirib bo'ldik. Va ana endi esa ketamiz. Avtobusda o'tiramiz va manimcha yutdik shekilli. Ana ketamiz. Ketdik, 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 ketdik. Nima chiqib bo'lmayapti? Ha, bo'ldi, o'tirdik. Jonimiz ham kam qolibdi lekin. Qachon bo'ladi? Endi esa avtobus ketyapti va yetib keldim u joy. Ha, bo'ldi, ketdik. Hop, manimcha endi banan sakraymiz ham tez yuguramiz. Va hammaga xayr do'stlar.